Yakshanba kuni Qirg'iz maxsus xizmatlari tomonidan Bishkekda qo'lga olingan jurnalist Bobomurod Abdullayev O'zbekiston huquq-tartibot idoralari uni qora mergan tahalli asosida ijtimoiy tarmoqlarda chiqish qilayotgan shaxs sifatida ayblayotganini aytgan. Uning Bishkekdagi mahkama arafasida jurnalistlarga ma'lum qilishicha, Toshkentning Mirzo Ulug'bek tuman sudi 23 iyul kuni unga nisbatan sirtdan ayblov e'lon qilib bo'lgan. Они написали запросы, что якобы я пишу статьи под псевдонимом Харамирьян, и они суд провели 23 июля, заочно меня даже обвинили, что я это, обвинение, не поступило обвинение. O'zbek tomoni Bobomurod Abdullayevning ushlanishini sharhlamayapti. O'zbekiston Bosh prokuraturasi matbuot xizmati BBCning Bobomurod Abdullayev rasmiy qidiruvga berilganmi? Agar berilgan bo'lsa, qanday jinoyatlarda gumonlanmoqda degan savolga javoban hozircha o'zlarida bu haqda hech qanday ma'lumot yo'qligini aytdi. Ammo Bobomurod Abdullayevning O'zbekistondagi advokati Sergey Mayorov Bosh prokuraturaning bayonotini savol ostiga oladi. Uning BBCga aytishicha, bu kabi hibsga olish faqatgina Bosh prokuraturaning rasmiy so'rovi asosida yuz berishi mumkin. Sergey Mayorov dushanba kuni O'zbekiston Davlat xavfsizlik xizmati raisi nomiga yo'llangan bildirgi nusxasini BBCga taqdim etdi. Mayorovning aytishicha, u Abdullayev ushlanishdan avvalroq Toshkent shahar Yakkasaroy tuman ichki ishlar bo'limi hamda Respublika DXXga so'rov yuborgan va Abdullayevga nisbatan hech qanday jinoyat ishi yo'q degan rasmiy javobni olgan. Dushanba kuni Bishkekning Pirmayskiy tuman sudi oldida Bobomurod Abdullayevning qirg'izistonlik advokati, jurnalist va faollar hozir bo'lishgan. Bishkek mahkamasi Qirg'iziston Davlat Milliy xavfsizlik qo'mitasi tergov hibsxonasida saqlanayotgan Bobomurod Abdullayevga nisbatan ehtiyot chorasi belgilash yuzasidan qaror qabul qilish kutilmoqda. Bu Bobomurod Abdullayevning oxirgi 3 yildan kamroq vaqt mobaynida ikkinchi bor hibsga olinishi. 2017 yilda sobiq MXX Abdullayevni Usmon Haqnazarov taxallusi ostida davlat va uning rahbariyatiga qarshi internetda maqolalar e'lon qilish va hokimiyatni bosib olishga urinishda ayblagandi. Ammo 2018 yil mayida Bobomurod Abdullayev Toshkentdagi sud zalidan ozod qilingan. Ozodlikka chiqqach, u jurnalistik faoliyatini davom ettirishi, ammo Usmon Haqnazarov taxallusi ostida boshqa maqola yozmasligini aytgan edi. Shu yilning 26 iyul kuni Bobomurod Abdullayev o'zining YouTube kanali hamda Facebook sahifalarida video bayonot bilan chiqib, unda Facebookdagi Qora Mergan akkauntiga aloqasi borligi haqidagi iddaolarni qat'iyan rad etgan. Men o'sha qo'limdagi faktlar asosida to'g'ri taxmin qilganimni vaqtdan hamma ko'rdi. Endi menga vijdonni aytinglar. Qora mergan yozayotgan narsalarda siyosiy prognoz bormi? Bir gram bo'lsa ham prognoz bormi? Faktlarga asoslanmasin, mayli. Mana shunday yo'nalishda bo'ladi, mana shunday deb prognoz berilganmi?